Esselamu aleyküm dede ayı. Ve aleyküm esselam. Ve aleyküm esselam. Ke kızım. Yaxşı oturup selam ayı can. Ha yaxşı. Tinçliyim mi? Tinçlik. Yaxşı oturup mı dede? Rahmet kızım. Ce keyfiyetin zor? Ne maqıptı ayı? Tövbe, keyfiyetim yaman bozuyam gəpirəsi, yaxşı bozuyam gəpirəsi ayı can. Koya ver kızım. Ayın öz işine kaya. Hemen arsadan şüphe kule veredi. Dede. Hmm? Sizden bir tane arsa soramak çiğdim. Hoş. Maylı mı? Maylı. Menga obergan fotoparadiz bor edi ku, anavi katta fotoparad. Hmm. O'shani bitta do'konimga bersam maylimi? Nimaga? Haligi do'konim fotograflikni o'rganayotgandi. Hmm. Hozir fotoparad olishga puli yo'q ekan. Sharoiti og'ir edi. Shunga mendan yordam bo'lsin degandim. Keyinchalik menga yangisini olib beradi yoki bo'lib qarzini to'laydi. Mayli ko'ya. Lekin u qimmat aparat qizim. Menga qara, qaysi dugoning o'zi? Maftuna oyjon. Maftuna? Ha. Maftuna sen bilan Toshmida o'qirdi shekilli? Fotograflikni nima qiladi? Bilmadim oyjon, kerak ekanda. Shu sohaga qiziqib qolgan. Tish doktoram, rasmga olib yurar ekanmi? Endi eshitishim, tovba. Ha, oyi. Qiziqibdi-da endi. Nima endi insondan bitta fotoapparat azizmi oyi? Aytdim-ku, keyinchalik u menga boshqa beradi yoki bo'lib qarzini to'laydi. Yo'q, menda-da. To'g'risini aytsam, shu sizlardan so'ramasdan xo'p deb qo'yibman. Endi uni oldida yolg'onchi bo'lib qolmaydi-da. Yo'q demang. Iltimos. Mayli. Agar yaqin dugoning bo'lsa, bera qol. Rahmat, dada. O'zingiz biram yaxshisiz. Yo'q demasligingizni bilardim. Men hozir kiyimlarni almashtirib chiqayman. Keyin qatlanaman. Ehe. Ovqatlanaman dedimi? Hozirgina qornim to'q deganda shekilli. A endi qizingni bilasan-ku onasi. Dada oyi. Ha? Hmm. Meni hayolimga bitta zo'r fikir kelib qoldi. Nima fikir ekan? Agar xo'p desanglar, bu yil tug'ilgan kunimni uyda nishonlaylik. Nimaga ekan? Voy, oyi, buncha vahima qilasiz. Avval meni oxirgacha eshiting. Har yili tug'ilgan kunimni restoranda nishonlardik, dada. Xuddi uyi yo'q bechoralarga o'xshab. Keling, bu safar uyda nishonlaylik, dada. O'rtalarimni ham uyga chaqirardim. Shu bahonada sizlar bilan tanishib olishardi. Hmm? Oyi. Qaysi o'rtalaring bilan tanishishimiz kerak? Tanishadigan bo'lsa, restoranda ham tanishaveramiz, qizim. Oyi. Qizim.
Ayni yam öyle günde. Sen bizi bitteyi bitte kızımızsan. Anayını başka yardımcısı bulmasa. Çünkü avara gerçeğini ozu bulmaydı ki. Endi restoranda kim nima yegis kese hammasi tayyor. Ofitsiantlar xizmat qiladi. Avara gerçeğim ham kam. Dada, o'ylab ko'ring, yo'q deyishga shoshilmang, iltimos. Sizni bilaman-ku, dada. Agar siz xohlasangiz, restoranni ham uyga ko'chirib kela olasiz. Yo'q demanglar, iltimos. Mayli. O'ylab ko'ramiz, qizim. Rahmat, dada. Bir ham yaxshisiz, rahmat. Bekorlan etibdi. Restoranda qilamiz. Nuqul shuni erkalatvorasiz de. Ko'yniga qarab. Uyda tug'ilgan kun qilishni o'zi bo'ladimi? Shuncha odamni yig'ib, uyimiz bozor bo'lib ketadi-yu. Tanishkimiz kelsa, restoranda ham tanishaveramiz. Yana bir marta so'rab qolsa, yo'q deb ayting. Sizni qo'yingiz bo'sh, bilaman sizni. Onasi, qo'yaver. Bugun gapirdi, ertaga o'zi aynib qoladi. Qizingni bilasan-ku axir. Qarang yana. Yana so'rab qolsa, yo'q deng. Xo'p. Nortoy. Mana choy. Ya rahmat. Shakarni ko'proq qo'shding? Ha. Qani? Men ham ko'raychi, rasmlar chiroyli chiqibdimi? Ha, yaxshi chiqibdi. Lekin men montajini kim qo'yibdi rasmlarni? Farhod aka qilyotdilar. O'shani yaxshi oxirgacha yetkazib qo'yish kerak ekanda bugun. Buni bo'yash kerak, bo'ysa bugun berib yuborardi. Agar ulgursak. Bo'ldi, kesala unda aytaman. Yetib qo'y bo'lmasa ertaga abekacha berib yuborishimiz kerak. Xormela. Ya assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Ha, o'ke. O'zingizda yo'qursansiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Farhod aka, choy ichasizmi? To'g'lash kerak ekan. Yo'q, yo'q, ichmayman. O'tiraver. Shart emas. Xo'sh, Nortoy, o'zingga boshqa apparat qaradingmi? Yo'q. Agar xohlasang, Malikada tanish bitta aka bor. Abdurahmon aka. O'shalarga aytaman, bitta yaxshi fotoapparat qilib beradilar. Zo'r fotoapparatlar sotadilar. Men nima qilaman hozir? 3000 dollar rasxod qilib, o'zim fotoapparatim bor bo'lsa. Yangi kerak emas menga, aka. Qizuvmisiz? Ha. Kelishganimiz esingdami? Ertaga 10-chi kuni. Esimda. Apparat endi meniki. Farhod aka, bitta o'q bilan ikkita quyon urmoqchimisiz? A bo'ldi, gap yo'q. Fotoapparatni beraman. Faqat borib u qizga hammasini aytasiz. Voy. Men garov o'ynab yutoluvdim. O'shanga sen bilan hazillashdim. Seni sevmaganman, yaxshi ko'rmaganman deysiz. Bor haqiqatni aytasiz. Bitta fotoapparat uchun seni aldab, yigitning rolini o'ynab yurdim deysiz. Bo'ldi, shuni yetgan kuningiz. Uyda turibdi sumka, chexol, hamma narsasi bor, korobka dokumentlari bilan. Shunda olib kelib beraman. Ey. Esing joydami seni? Uni qidsam qarg'avoradi-yu meni. Ertaga keyin nima qilaman men? Bilmadim. U sizning muammoingiz, qattan bilaman. Siz rostdan yaxshi ko'rib qolgan bo'lsangiz-chi? Bekordan bekorga hamma ishni yig'ishtirib qo'yib, ishingiz ham tayini yo'q. Toshmaydi yuribsiz-u har kuni. Hey, Nortoy. Sen bilan boshida unaqaga kelishmagandik. G'irrom qilyapsan. G'irrom emas, aka. Men ham sizga falon pulli narsani shundoq berolmayman-ku. Nortoy to'g'ri aytibdi. Shunda adolatli bo'ladi. Qayerdan bilamiz? Balki yaxshi ko'rib qolgandirsiz. Ha, ana. Kollektiv. Agar uyalayotgan bo'lsangiz, o'zim borib aytaman unga. Hamma haqiqatni. Anoki kollektiv. Shunaqa bo'ladi, yaxshi bo'lsa. Agar siz uyalayotgan bo'lsangiz, ana Musharraf o'zi borib, hammasini yetib beradi. Bosh qotirib o'tirishga hojat yo'q.
Şunda şıxal xip geledi. Şunca hareket kılıp kılıp endi bitti gapi et olmayımanmış. Lekin boshda sen bilan unaqa kelishmagandik baribir. Oke. Yana o'ylab ko'ring. Bo'ladsiz shu. Bo'lmaysiz, ertadan ishni boshlaydi, 3 oy tekin ishlab bering. Men pulingizni bermayman. Fotoapparat o'zim yonimda qoladi. Agar bor berdi biroz gap etsiz, fotoapparat shundoq sizga olib kelib beraman. U yog'i o'zingizning muammoingiz, o'zingiz bilasiz. Xo'sh, ayiqcham. Kecha o'zimga fotoapparatni tayyorlab qo'ydim. Ertaga Farhod akaga beramiz. Nima deb o'ylaysan? Sovg'am Farhod akaga yoqarmikin, ayiqcham? Albatta yoqadi. Sen berasan-u yoqmaydimi? Rostammi? Ha, Rostam. Keyin sovg'ani olib Farhod aka nima deydi? Farhod akami? Rahmat, Umida deydi. Umida, siz bu fotoapparatni qayerdan oldingiz deb so'raydi. Shunaqami? Ey kuchukcha. Buncha uyquni yaxshi ko'rasan? Bizga qo'shilib tur bunda. Ver, umuman gapimizga aralashma, tushundingmi? Ana. Shoshmay turchi. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ufla. Birga. Rahmat. Chestan ekan. Tog'li hududlarda qor ko'chish xavfi bor. Menga nima? Qor ko'chadimi, yo'qmi? Men tog'da yashamayman-ku. Xayoli ham beligi debdi.
Umida. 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 Hey kızım, tur. Moyu. A o'qishingga kechga qolasan-ku? Ha, o'rningni ochmasdan ham uxlab qopsanmi? Tur qizim, o'qishingga kechga qolasan. Hozoy. Soat necha bo'ldi o'zi? Voy. Kech bo'lib ketibdi-yu. Bolaqo. Hozir o'qishga kechga qolasan. Bo'lib qolmanku. Sen turguningcha hozir kofe damlab qo'yaman. Bo'laqo. Xo'p. Kiring. O'rtoq boshliq Yo'ldoshovni olib keldim. Kirsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tir. Yaxshimisan, Qodir? Ahvollaring yaxshimi? Rangi ro'yingni qara. Ko'zlaring kirtayib qopti. Sen shunaqa joylarga munosibmiding? O'zingni o'ylamasang ham, ota-onangni o'yla. Hali maktabni ham bitirmagansan. Uyingdagilar seni institutlarga olib kirishmoqchi edi. To'yla qilishmoqchi. Hali yaxshi kunlaring oldinda. Sen bolani orzu-havaslaring yo'qmi? Qodir! Senga gapiryapman. Nega o'zingni xarob qilyapsan? Ahvolingni qara. Sen shunaqa joylarga munosibmisan? Ey! Menga qara. Es-hushingni yig'ib ol. O'ylab ko'rib, hamma ko'rsatmalaringni boshqatdan berasan. Tushundingmi? Opangning gapini eshitdingmi? Yaxshilab o'ylab ko'rgin. Opani bekorga ovora qilibsiz-da, o'rtoq tergovchi. Erkak kishi bitta gapiradi. Gapim gap. Men so'zimni qaytara olmayman. Men qildim hammasini. Men boshlig'iman. Men ko'rsatmalarimni qaytara olmayman. Qodir, ising joydami sen bolani? Bu ko'rsatmalaring bilan necha yilga kesilib ketishingni bilasanmi? Juvon men bo'lib ketasan. Sizga nima? Menga shunaqa hayot yoqsa-chi? Sizga nima? Siz bo'lmasin men bilan. Bu mening hayotim. Ahmoq. To'g'ri, menga hayoting umuman qiziqmas, lekin men oyinga chin ham tushunyapsanmi? Oyinga chingadim uchun ham aralashyapman. Aralashmay qolamasiz. Men ko'rsatmalarimni o'zgartirmayman. Men qiyamman hammasini. Men boshlayman. Eshitdingizmi? O'zimni bo'ynimga olaman. Mening hayotimga hech kim aralashishga haqqi yo'q. Tushundingizmi? Qodir! Konvoy! Bugungi so'roq tugadi. Olib keting. Xo'p bo'ladi. Shunaqa bo'lishini bilardim. Asadjiyanovich. Endi bu bolani burniga suv kirish kerak. Suv kirgandan keyin ko'zi ochiladi. Ungacha foydasi yo'q. Asadjiyanovich, sizni ham vaqtingizni oldim. Hech qisi yo'q. Menga ruxsatmi? Mayli. Rahmat. Alo. Xanodi, qalaysan, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Uydamisan? Ha, men hozir kelyotdim. Chiq, amalla. Ha, o'rtog'im Shahnozanikiga deb aldab bo'lsa ham chiqqan. Men shuncha kelyapman-a? Chiqmaysanmi? Bilganingni qil, zahar.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz aka? Qalaysan ukam? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukr. O'z yaxshimisiz? Yaxshi, yuribman, rahmat. Nima gaplar? Tinch aka, yuribman. Shu maktabimda imtihon edi. Shunga tayyorlanib yuribman. Sinfdoshim darsimni qilib bermayman deganda, o'shanga sal kallam ishlamayotdi. Kallani ishlatadigan narsa menda bor-da ukam. Yo'q. Ha-da. Shunga siqilib yuribsan. Ha, yo'q, hech siqilayotganim yo'q. Yur Sardor, bitta joyga borib kelamiz. Ha, yo'q aka. O'zani kungi bo'lgan narsadan tog'am xabar topibdilar. Yetmaganiga darslarimni qilishim kerak. Siz bilan yurishimni tog'am taqiqlab qo'ydilar menga. Kim tog'ing? Ha, o'sha kuni ko'rdingiz-ku? Ani qora mashinada kelganmi? Ha, o'sha. Tog'ay meni o'rtog'im-ku. Yo'q. Ha, voy. Tog'ayni umuman o'ylamagan. Menga jahl qilib, senga shunaqa degan bo'lsa kerak. O'zim gaplashib qo'yaman tog'ayim bilan. Bo'ldi. Sen men bilan yur, aylantirib kelaman. Faqat tez kelamizmi? Ha, tez kelamiz. Kam, yur o'tir. Mayli, ketdik. Thank you.
Ben o kişiyi aldı deme. Sen de kutu olma. Çıkasam mı yiyorum? Abadi.